Selamünaleyküm hürmetli dostlar. Hazır Telegram manzilimizga bitta murojaat kelgan ekan. Qirg'iziston O'sh shahridanmiz deyishdi. Mana shu ko'rib turgan proyektlarini jo'natgan odam. Hozir nima deb yozganlarini sizlarga qo'yib beraman. Golosov yozdi. Assalomu alaykum akajon, yaxshimisiz, tuzimisiz? Aka, shu siz ishlaringizni YouTube'da ko'rib murojaat qilgan yeramida aka. Shu proyektni menda 3D qilib chizib aka. 400 yer aka. 17 ga 25 mikan, 27 mikan, shunaqa uzuni 17, uzuni 27, eniga 17 metr mikini aşınaqa üyü joyga çizilgende, endi o'zim chizganini aşını bir chiroyli qilib bir ko'rib bermaysizmi? Ojaga bir iloji bo'lsa 3D qilib. Ha, biz men Qirg'iziston o shahridan bo'lganim uchun bizda yerlar kichkina yo'q. 3,5 sotik, 4 sotik. Aşını hisobiga, mashina qilib, paltrashga qilib hammasi oladi. Aşını bir iloji bo'lsa bir aka, bir 3D holatda bunaqa betonlarni qilib aka, bir suratlarga olib, chiroyli qilib bir chizib bering aka. Mana bu ust devasda uyda romlarni bir arkali qilib, mana chiroyli qilib aka, bir iloji bo'lsa. Oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin aka sizga. Mana eshitdilar o'zidan qanaqa qilib nima qilish kerakligini aytib yozishibdi. Albatta rahmat kuzatib borishayotganligi uchun bu narsalarimizga. Endi men bu chizgan proyektini ko'rib chiqdim akamizni. Ozgina noto'g'ri joylari bor. Hozir ko'rsataman men sizlarga. Ko'rib turasizlar, mana mana joyi shetgacha 4 metr. Ha, eni bu taraflar mana 3,5 metrdan hammas. Bu joyimiz 6 metr ichkari qism bo'lyapti. Bu taraf yana 4 metr. I mana bu joyimiz 6 metr mana. Bu tarafimiz 3,5 metr. Bu taraf ham xuddi mana u bilan bir xil 3,5 ga 6. Endi bu joyimizni mana 3,5 metrga 3,5 metrli joy. Endi qo'lda chizgan, qo'ldan kelgancha endi bitta hisob kitob bo'lmaganligi uchun men hozir AutoCAD variantini chizib nima qilib ko'rdim, to'g'ri kelmadi. Xuddi shu holatda qilib chizganimda to'g'ri kelmadi. Endi hozir chizganimni ham ko'rsataman sizlarga. Mana ko'rib turibsizlar, nima uchun to'g'ri kelmadi deydigan bo'lsak, mana xuddi mana shu joyimiz mana bu joyimiz 4 metr. I bu joyimiz 3,5 metrga to'g'ri kelyapti. O'sha akamiz chizib ko'rsatgan proyekt bo'yicha. Endi agar 4,5 bilan 3 metr, 4 metr bilan 3,5 metrni to'g'ri keltiradigan bu joyimizda mana shu spalniy xonamizga kiradigan eshigimiz yo'q bo'lib qolyapti. Bu tarafdan xuddi shu holat. Endi men buni ozgina bu pastga tushirdim-da, mana ko'rib turibsizlar, mana joyida tushirdim ozgina pastga. 1.60 mana ikki tarafda ham 1.60 tushirdim. Keyin tushirganimdan keyin bu spalniyga kiradigan eshigimizga joy ochildi, ma'lum masofada, o'sha yetarli masofada ochildi. Undan keyin bu joyimizda mana akamiz xohlagan dush bo'lishini sanuzel. Bu joyda ham xuddi o'sha dush bo'lishini xohlashgan mana shu joyimizda. Shu joylarga dush joylashtirish mumkin. Endi mana shu holatda o'sha akamiz chizgan proyekt bo'yicha qildim, faqat shu joyiga o'zgartirish kiritdim. Chunki o'lcham bo'yicha qo'yilganda bu 6 metr mana 6 metrga bu to'g'ri kelyapti, 4 metrga bu ham to'g'ri kelyapti. Bu joyimiz ham xuddi shunday 4 metrga to'g'ri kelyapti. Dorozxonamiz mana bu joyda bor edi. O'sha qanchalar masofada dorozxona. Dorozxonadan kirib, bu tarafda aylanib o'tib ichkarida nima bo'lishi mumkin? Xonalar joylashishi.
Endi faqat bitta muammo, mana shu joyimizda, mana bu joyimizda masofa 3 metrdan 3 metr joy qolyapti. Shu joyda podvalga tushib ketadigan joyimiz, mana proyektda ko'rib turibsizlar. Podvalga tushib ketadigan joyimiz mana bu joy. Mana shu joyimiz podvalga tushib ketadigan joy deydi. Paltarashka uy bo'lishi kerak. Tagida qanaqadir sex mi nimadir qilmoqchi shekilli akamiz. Shu joydan podvalga tushib ketadigan joy qilaman deyotgan ekan. Endi o'lcham bo'yicha qilinganda shu joyimizda mana shu joy bo'ladigan bo'lsa, mana shu joyimiz da podvalga tushib ketadigan joy bo'lishi kerak. Lekin o'lcham bo'yicha qilingani mana 3 metr masofa qolyapti. Podvalga tushish uchun joy qilish mumkin, lekin bu tarafga kirishga joyimiz o'ta kichkina qoladi. Bu proyektga o'zgartirish kiritishimiz kerak. Hozir agar YouTube'da ko'rayotgan bo'lsa akamiz yana yozishi mumkin. Agar yo'q, joy kichkina bo'lsa ishlamay qolmaydi, faqat o'tga o'tish uchun foydalanishsam bo'ldi deydigan bo'lsa, xuddi shu holatda aytganlaridek qilib chizishga harakat qilamiz. Ko'rib bizga yozib yuboradi degan umiddamiz. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar, like bosish eslaringdan chiqmasin. Rahmat hammalaringga.